tabrikli man odil, tabrikli man dostum. Tug'ilgan kuning bor, uchun yurakdan rost. Tabrikli man odil, tabrikli man dostum. Drake for you, sani jantim dosti. Dostum, yoshligidan san bilan birga o'sdim. Dostum, tug'ilgan kuning yetsin dostum. Dostum, yaqinim san ishon rost. Otoning baxtiga sog'omon bo'l dostum. Nimalarni ko'rding, nimalardan voz kechding. Zadingni bermading, gap yo'q, problemalarni birga yechding. 16 yillik ko'rding, bro, ishonaman senga. Zadingni bermagansan, chaqirganimda har gal. Allohdan so'ragani faqat oqibat. Oqibat yo'q qolmasin, darsni birgamiz, bro. Yoshlik o'tib ketadi, qaytmaydi abratlar. Yoshlikdan birga o'sganmiz, sen yaqinim, bratim. Kelajagingga omad, ishlaringga rivoch. Biz san bilamiz, yo'q olmaydi ishonch. Baxtimizga so'man bo'l, boshing toshdek bo'lsin. Bizga bor ekanmiz, ochusang libo'y to'sib. Tabriklayman odil, tabriklayman do'stim. Tug'ilgan kuning bor, yurakdan rost. Tabriklayman odil, tabriklayman do'stim. Drake for you, san jantim do'stim.